Kimdir 70 yaşında nabiralarını kucağa alıp, onlarga pandu nasihat berse, ayrımlar ise şu yaşta ham cinayet köçesine kirishdan tap tortishmayapti. Yap shundaki Surxondaryo viloyatida 63 ve 74 yaşlı erkekler o'z xonadonida giyohvandlik o'simliklarini yetishtirib kelganligi aniqlandi. Bugun ise ular mazkur qonun buzarliklari ortidan sud zalda o'tirishibdi. Mavzuni muhbirimiz Muqaddas Panjiyeva davom ettiradi. Denov tumanida yashovchi 6 nafar farzandning otasi 74 yoshli fuqaro qo'shimcha xo'jalik tomorqasining turli tomonlariga jami 8 tup nasha o'simligini ekib, o'simliklarga mahalliy va mineral o'g'itlar bilan maxsus ishlov berib parvarishlab kelayotganligi Sariosiyo tumani ichki ishlar bo'limi tezkor xodimlari tomonidan o'tkazilgan qoradori 2024 tezkor profilaktik tadbiri davomida aniqlandi. Ishimdan pushaymonman, boshqa bu ishni takror qilmaymiz. Denov tumani ichki ishlar bo'limi tezkor xodimlari tomonidan Sumbula mahallasi hududida o'tkazilgan tezkor profilaktik tadbir davomida esa yana bir fuqaroning xonadonida bir tup kannabis giyohvandlik o'simligi parvarishlab kelinayotganligi aniqlandi. Bundan tashqari tezkor profilaktik tadbir davomida 5 nafar farzandning otasi 63 yoshli sarisoylik fuqaroning ham qilmishiga chek qo'yildi. U oldin ham tomorqasida tarkibida giyohvandlik vositalari bo'lgan ekinlarni ekish bilan shug'ullanib kelgan. Jinoyat ishlari bo'yicha Jarqo'rg'on tuman sudida o'tkazilgan Sayyor sud majlisida ushbu fuqarolarga nisbatan jinoyat ishi ko'rib chiqildi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 270-moddasi 1-qismida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybdor topilsin. Nasha va kannabis o'simligini yetishtirgan fuqarolarga 1 yildan 2 yilgacha bo'lgan muddatda ozodlikni cheklash jazosi tayinlandi va ular sutkaning kech soat 22:00 dan ertalab soat 6:00 ga qadar yashash joyidan chiqishlari mumkin emas. Muqaddas Panjiyeva, Xolmat Nematlayev, Surxondaryodan tayyorlandi.